34 yildirki, ko'zlar maydonda. Umidni qo'ltiqlab biz chidab turdik. 34 yil urdi yurak armonda. 34-yil mo'ljalga urdik. Futbol Arabiston, olis o'lkada koptok talashmadik. Biz or talashdik. Yurt sha'ni ortilgan 11 yelkaga barchamiz yelkadosh birday kurashdik. G'alaba muborak, bayram muborak. Birdamlik ko'rsatdi kuchini. Quvvati o'chdimi? Zaxirada boshqa batareyka yo'qmidi? Shu shaloq kamerang hech odam bo'lmadi. Eski narsa eski. Mana buni ushla. Tugmani bos, tamom. Do'stim, mahkam ishla. Ketdik, kamera motor, bayram muborak. Hali jahonda ham bayram qilamiz. Maydonga ko'z tikib ko'p yil dilpora, armonni quchoqlab dodlaganimiz esingizda yo'qmi? Yodimizda bor. Nigohlar tosh qotgan edi osmonda. Samolarda g'oyib bo'lgan paxtakor bugun qad ko'tardi yana maydonda. Sen nima qilyapsan? O'yin o'ynama! Otashin nutqimni tasvirga mixla. Koptok totbaqa. Telefonni o'ylama. Bu uncha munchaga sinmaydi uka. Bizda ham sinmadi umid, iroda. Tishni tishga bosib keldik chorasiz. Assalomu alaykum jahondagilar. O'zbek futbolini endi ko'rasiz. Ko'rdik puli qop-qop davlatlarini. Brazil, Yevropadan odam sotib olib qarshi qo'yibdilar maydonda bizga. Biz g'irrom qilmadik. Mard bo'lib, ya'ni mag'lub bo'lamizmi va yoki g'olib, o'zimiz tirgakmiz vatanimizga. Nima qilyapti bu? Zaryad kerak emas. Sen bilan mendan ham quvvati ko'p buni. Aqllilik qilmay aytgan ishni qil. Do'stlar, tilagim ko'p shu bayram kuni. Avvalo to'p surgan arslonlarimiz, toza qonlarimiz sizga tashakkur. Tanish bilishlikdan, korrupsiyadan futbolimiz ozod bo'libdi. Shukr. Shu issiq kunlarda Arabistonga bayroqni ko'tarib borgan yurtdoshlar, sizni ham hissangiz bor g'alabada. Bu kunlarni bobom ko'ra olmay ketdi. Mundial armon bo'lib qoldi qalbida. Birdam bo'lib olg'a boraylik mudom. Nasibki g'alaba doim biz bilan. Olg'a O'zbekiston terma jamoam. Xalqingiz siz bilan, vatan siz bilan. Kadrni tepaga ko'tarmaysanmi? Futbolni bilmagan qorin og'riq. Bayram-ku, jo'sh urib ishlamaysanmi? Mazang yo'qmi nima? Yaxshimi sog'liq? Ke, bizni onorga surat tushamiz. Bu tarixiy kundan esdalik qolsin. Jahon chempionatini endi kutamiz. O'zbekiston zafar muborak bo'lsin.